Hey yo, hamaga salam, siz Rizif kanaldasız. Va bugun biz sizga 2018 yilgi Yura Uyina filmini qısqaça şarxlab beramiz. Barcha filmlar to'liq holda Telegram kanalda. Tayyor bo'lsangiz, qani boshladik. Bularning barchasi kelajakning namoyishi bilan boshlanadi. Bu yerda odamlar siz omon qolishingiz kerak degan telekorstovni sanalashtirgan. Yura o'yinlarida 10 nafar mahbus aql bovar qilmaydigan darajada real o'yinda o'ynaydi. Va agar ular bu o'yinda o'lishsa, ular haqiqiy dunyoda ham o'lishadi. Faqat bitta omadli kishi erkinlikka erishadi. Ular orasida Entoni ham bor. U o'zining so'zlariga ko'ra, aybsiz va bolalari yoniga qaytish uchun u tavakkal qilishga qaror qiladi. Barcha o'yinchilarni mezbon kutib oladi. U qoidalarni buzadiganlarni bo'yindagi bo'yinbog'i faollashishi bilan jazolanishini ta'kidlaydi. Ularning birinchi maqsadi xavfsiz hududga chiqishdir. Qizil chiroq zona juda uzoqda. Sariq chiroq biroz yaqinroq va yashil chiroq siz o'z joyingizda, ya'ni zonada ekanligingizni bildiradi. 1 soat ichida zonaga yetib bormagan har bir kishi yutqazgan hisoblanadi. Boshlovchi ketishi bilanoq Trinozavr Rexi yugurib chiqib bir o'yinchini yeydi. Biroz vaqt o'tgach, Billi Albertga hujum qiladi. Lekin u o'zini zaif, kuchsizdek ko'rsatadi. Billini unga rahmi kelib tegmaydi, lekin pismiq Albert qoravoyni orqasidan zarba beradi. Bu spektaklni butun dunyo mazza qilib tomosha qilmoqda. Sudyaning qo'shimcha qilishicha, keyingi sinovlar labirint, minalar maydoni va surpriz bo'ladi. Ammo o'yinga qaytaylik. Joy yashirinishdan oldin Billiga to'qnash keladi. Entoni yordamga yugurib keladi va ular birgalikda qoravoyni qorasini o'chirishadi va qiz birga yo'lni davom etishni taklif qiladi. Chota shubhali. Xalqqa o'yin yoqmaydi va shouni yopishga harakat qilishadi. Lekin ularning harakati shunchaki foydasiz. Xaritada tobora ko'proq dinozavrlar paydo bo'lmoqda. Lekin ular o'yinchilardan ancha uzoqda. Bu esa savannani g'azablantiradi. Tomoshabinlar juda zerikdi. O'yinda esa Joy Entonini butunlay qo'lga olib, daraxtga osib qo'yadi. Mana gap qayerda? Ha, xotinlar, 40 ta makri bor desa ishonmagan edim. Ammo qiz ketishi bilanoq Entonini Ren qutqaradi. U ittifoq tuzmoqchi. Chunki yolg'iz omon qolish haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Entoni unga yana ishonadi. O'yindan oldin Reni tomoshabinlarni o'yinga qarshi isyon ko'tarishga chaqiradi. Ammo Savanna Lorini bu lavhani efirga uzatishni taqiqlaydi. Biroz vaqt o'tgach, Osa qal'a bo'ylab yuguradi. Shuning uchun u oyog'ini jarohatlaydi. Ikki aka-uka bundan foydalanib, Osani boshi berk ko'chaga olib kirishadi. Najot topish istagida u shartnoma taklif qiladi. Agar g'alaba qozona olsa, onalarini davolashi uchun ularga pul beradi. To'satdan dinozavr paydo bo'ladi. Ammo taqdimotchi o'zaro kurash qanday yakunlanishini bilmoqchi va dinozavrlarni o'chiradi. Kichik uka Osaning so'zlariga ishonmaydi, lekin akasi ishonadi. Shuning uchun aka kelishuvni qabul qiladi. U itoat qilishi kerak. Lekin afsuski, ular onasi kecha vafot etganini bilishmas edi. Entoni va Reni juda sekin harakat qilib, xavfsiz hududga borishga muvaffaq bo'lishadi. O'rmonning boshqa joyida Albert Stefanni ushlaydi, ammo xavfsiz zona o'z vaqtida faollashadi va ular unga kirishadi. Barcha o'yinchilar xonaga kirishi bilanoq bo'yinbog' faollashadi va hamma hushini yo'qotadi. Shundan so'ng ular devorga bog'langan holda uyg'onishadi. Taqdimotchi labirintdan o'tishlari kerakligini tushuntiradi va buni birinchi labirintdan o'tgan odam qurolga ega bo'ladi. Rahbar g'oyib bo'lgach, o'yinchilar o'yinni boshlaydilar. G'olib Albert. U darhol qizni otib tashlaydi. Rena uni tinchlantirishga harakat qiladi, lekin Albert unga ham o'q uzadi. Garchi Rena chap berishga muvaffaq bo'lsa ham, Entoni labirintni tugatadi va qurolni tortib oladi. Xonada dinozavrlar paydo bo'la boshlaydi. Reni labirintni yakunlay olmaydi, lekin Entoni zanjirdan otib uni qutqaradi.
Labirintning ichki qismi juda qorong'i va tumanli bo'lganligi uchun Anton va Reni tasodifan ajralishadi. Reni ortiga qaytib yana eski dinozavrlar xonasiga kirib qoladi. Reni qarshi kurashishga harakat qiladi, lekin bu unchalik oson emas va u bu dunyoni tark etadi. Biroz vaqt o'tgach, Anton dinozavrlardan birini yo'q qiladi. Bu tovushdan boshqa dinozavrlar yugurib kelishadi. Lekin qurolga qarshi hech narsa qila olmaydilar. Hamma yer yuzasiga chiqishi bilanoq rahbar paydo bo'ladi. Stefani labirintni birinchi bo'lib tark etganligi sababli u mukofot olish huquqiga ega. Bu mukofot ta'minot qutisi, koordinatalari yashiringan kichik raqamli xarita. Ahmoqlar duch kelgan barcha dinozavrlardan qochishga harakat qilishadi. Va aka-uka o'rtasida janjal bo'lganida ular zaharli pechak Osaga qanday hujum qilganini payqamaydilar ham. O'yinchilar to'siqni urganlarida mezbon Yangi turni e'lon qiladi. G'oliblar o'q va pichoq bilan ta'minlanadi. Siz qutiga borishingiz kerak. Ammo muammo butun maydon minalangan deb aytadi. Xarita ularga u orqali o'tishga yordam beradi. To'satdan katta aka Antoniga hujum qiladi. Chunki u boshqa o'ynashni xohlamaydi. Anton hamladan qutulishga muvaffaq bo'ladi va orqasidagi xona yopilmasdan kirishga muvaffaq bo'ladi. Yigit esa bum portlaydi. Guruh imkon qadar ehtiyotkorlik bilan harakat qilishga harakat qiladi. Lekin ularga pterodaktillar to'sqinlik qiladi. Ulardan biri eng kichigini ushlaydi va uni narigi dunyoga yuboradi. 4 nafar o'yinchi qolmoqda. Ular qutiga yetib borishadi. Joy qayoqqadir ketadi. Va Anton uning orqasidan ergashadi. Ular jamoadan uzoqda bo'lganlarida Albert Stefaniga hujum qiladi. Anton baqir chaqirni eshitib yugurib keladi, lekin Albertning tuzog'iga tushadi. Anton o'zini tiklaydi va qarshi hujum qiladi. Albert hujumdan qochib jardan sakraydi. Bu uning hayotini saqlab qoladi, lekin uzoq vaqtga emas, chunki yirtqich qo'ng'izlar yo'q joydan paydo bo'lib Albertni g'ajib tashishadi. Anton jarohatlangan, lekin u taslim bo'lishni istamaydi, chunki uni bolalar kutmoqda. Joyaga esa unchalik aqlli bo'lmagan o'tkir tishli yo'lbars hujum qiladi, lekin o'zi qoyadan yiqilib tushadi. Stefan ularning jangini ko'radi va Joy bu imkoniyatdan foydalanadi, u qizni to'g'ri yo'lbars tomon uloqtiradi. Haqiqiy dunyoda Savannaga matbuot tomonidan Antonining aybsizligi haqida ta'ziqlar bo'lmoqda. Bu bosim unga baribir ta'sir qilmaydi va o'yinni davom ettirishga buyuradi. Ishchilardan biri studiya ichida yashirin xabarni topadi. Xabarda Savannani yetaklaydigan xabar bor. Ular xabar orqali Laurani topishga muvaffaq bo'lishadi. Ma'lum bo'lishicha, u telekuristovga qarshi guruhning bir qismida. Shuning uchun u Savannani otib tashlaydi. Ayni paytda final bosqichi boshlandi. Ularning atrofida yorug'lik doirasi paydo bo'ladi. Uni birinchi bo'lib kesib o'tgan kishi g'alaba qozonadi. Buning uchun qulfni ochish kerak. Uning kaliti qumda yashiringan. Va Anton kalitni topishga harakat qilayotganda Joy uni qotil deb unga hujum qilishga qaror qiladi. Eplolmasligi aniq. Anton qizni ushlaydi. Uning asosiy maqsadi boshlagan o'yinni tugatish va Anton qizni yo'q qilishga yo'l qo'ymaslik uchun taqdimotchi T-Rex'ni ishga tushirib, duetni kalitlarni qidirishga majbur qiladi. Birinchisi Joy'ni topadi, lekin rahbar yana ikkita tiranozavr Rex'ini ishga tushiradi. Ular o'rtasida jang boshlanadi. Kaltakesaklardan biri Joy'ning zanjiriga tushadi. Buning evaziga Anton g'alaba qozonadi va mahbuslikni tark etadi. Film oilani birlashish sahnasi bilan yakuniga yetadi. Siz Rizif kanalida bo'ldingiz. Qo'sh kinosiga yoqdimi? Bu filmni qanday baholaysiz? Albatta kommentarda yozib qoldiring. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'lishni unutmang. O'z fikringizni kommentarda yozishni aslo esdan chiqarmang. Siz o'zingizga yoqqan filmni so'rashingiz mumkin. Barcha filmlar to'liq holda Telegram kanalimizda.